Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Shukrullo Isroilovning ertalabdan salom ko'rsatuvda qilgan harakatlari tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgandi. Bugun esa Shukrullo Isroilov ushbu holatga o'zi munosabat bildirdi. Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqda bir nojoya biz harakatimiz ketib qoldi. Sababiki bu Zo'rtv kanalida ertadan salom ko'rsatuv bor, jonli efir bu. Jonli efir paytida orada reklama bo'ladi. Reklam paytida bo'sh o'tirgan paytimiz bo'ladi. Shu paytda men azgina bir operator bilan sal gap talashib qoldik-da. Lekin reklam tugagandan keyin bizga ogohlantirishadi, efirga o'tibamiz deyishadi. Shu paytda gapirgan paytda men anglamay qoldim, ya'ni eshitmay qoldim va operatorga shu imoshora qilgan paytim, o'sha joyim efirda ketib qoldi va kimdir buni endi o'sha narsani yozib ijtimoiy tarmoq tarqatib oldi. Shuning uchun men uzr so'ragan holatda bunaqa narsa endi nima deydi? Jonli efirda bo'lmaydi, lekin shu narsa nima deydi? Bo'lib qoldi, efirga ketib qoldi shu narsa, lekin reklama paytida qilingan narsa edi, lekin efir deyishi bilan men shuni eshitmay qoldim, anglamay qoldim va shu narsa efir ketib qoldi va ijtimoiy tarmoq tarqaldi. To'g'ri qabul qilishdan so'rayman, noto'g'ri tushunmanglar. Biz endi men shaxsan o'zim shu pauza paytida, reklama paytida operator bilan ozgina bir chiqa gap talashib qolgan paytimiz va hazil-huzur orasida shu narsa ketib qoldi. Shuning uchun uzr so'ragan holatda to'g'ri tushunasizlarga umid qilamiz. Faqat biz xalqimiz, ayniqsa muxlislarimiz noto'g'ri tushunmanglar.